Azur TV telekanali, Gas Project Development Central Asia AG, O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Adrenalin shouni boshladik! Qadrli tele tomoshabin do'stlar, yurtimizdagi eng zo'r kanal, Zo'r TV kanalida, Adrenalin shouda, yurtimizdagi eng ajoyib shaharlardan biri, Nukus shahrida sizlar bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandman. Barchangizni Adrenalin shouda ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Hamma tayyor bo'lsa, biz Adrenalin shouni boshladik! Qadrli teletomoshabin do'stlar, aziz muxlislar, bugungi Adrenalin shouda ishtirok etuvchi oilalarimiz ham avvalgi oilalarimiz singari 5 ta shartni bellashadi. Agar sizlar Adrenalin shouni boshdan kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bir narsani e'tirof etib o'tish joiz, Adrenalin shouda mavsumiy o'yinlar bo'ladi. Lekin bugungi bo'ladigan o'yin mavsumdan tashqari aynan Qoraqalpog'iston Respublika Nukus shahridagi oilalar uchun Adrenalin deb qo'yadirishchasiga alohida bir o'yin bo'ladi. Bugungi bellashuvimizda ishtirok etuvchi oilalar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ilk oilamiz Davlat Nazarovlar oilasi Nukus shahrida. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Endi to'g'riroq biz xush kelibmiz. Nukus shahri sizlarni Adrenalin shouda yurtimizdagi eng zo'r kanal, Zo'r TV kanalida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi bellashuvda omad tilab qolamiz. Ana endi navbatdagi ishtirokchi oilamiz bilan tanishib olamiz va taklif etamiz. Navbatdagi oilamiz Artik Niyazovlar oilasi. Yaxshi keldinglarmi, charchab qolmadinglarmi, kayfiyatlar qalay? Bugungi kursimizda, bugungi o'yinimizda omad tilab qolamiz. Endi bir narsani e'tirof etish kerak, Adrenalin shouda mavsumda g'olib bo'lgan oilalar aslida xorijiy davlatga oilaviy sayohat yo'llanmasiga ega bo'lishadi. Hozirgi kunda Adrenalin shouning 3-chi mavsumi davom etyapti va 3-chi mavsum finalgacha yetib kelgan. Bugungi bellashuvimiz mavsumdan tashqari o'yin, lekin Zo'r TV kanali shu darajada sahiy kanalki, sizlarni ham quruq qo'ymaydi. Bugungi bellashuvimizda g'olib bo'lgan oilaga muzlatgich qo'yilgan. 2-chi o'rinni olgan, mag'lubiyatga uchrasa ham baribir bo'sh qo'ya olmaymiz, chunki bu ko'rsatuv Adrenalin shou. Boriga barakadan ham zo'r. Mag'lub bo'lgan oilaga televizor qo'yilgan. Bitta farqimiz, boriga barakadan chiqib olib shunga rozimisizlar, o'yin to'xtatasizlarmi deya olmaymiz. Oxirigacha o'ynaymiz. Tayyormisizlar? Ha.
Muxlislar tayyormi? Demak, hamma tayyor bo'lsa, biz ilk shartimiz, birinchi shartimiz shetni, sharikni tushir shartini boshlaymiz. Adrenalin. Shartimiz shartlar shundan iboratki, hozir sanab ikkala qutiga bir xil sonda sharik tushiramiz, solamiz. Sizlarga 1.5 daqiqa vaqt beriladi. 1.5 daqiqa vaqt ichida sizlar shu sharikni qo'l ishlatmasdan lambada. Lambada usulida to'kishlarga to'g'ri keladi. Kimda kamroq sharik qutida qoladigan bo'lsa, shu ishtirokchi shartimiz g'olibiga aylanadi va 3 ballga ega bo'ladi. Bu shartimizning yana bitta nomi lambada deyiladi. To'kish kerak faqat. Tushunarli-a? Agar tayyor bo'lsanglar, 1, 2, 3 vaqt ketdi. Hali ketdi. Ha, yaxshi. Yaxshi, ha. Ha, yaxshi. Ha, ana. Sakrab. Aka, o'ynaymiz. Yaxshi. Aka, belni qimirlatamiz, belni. Ha, aka. Ha, o'yinga tushma. Yaxshi, to'king. Sharri to'king, sharri. Yaxshi, aka, ko'zingni olib muzlatib ketdi. Ha, yaxshi, ha. Mam da bela qilib. Sal bel bukin, bel. Bayat bitta yaxshi tushmayapti. To'kish kerak. Harakat qil, harakat qil. Bukin chiqadi qomat yaxshilar. Aka bu bilan ish bo'lmaydi, yaxshilar, yaxshilar. O, ana. Ana, ha. Ha. Ha, aka. Aka yaxshilar. Polisdan keladi aka. Harakat qiling, harakat. Ha, aka. Bu akam yomon qotdi. Harakat qiling, xaladingni o'ylay. Harakat qiling. Ana. Vaq. To'z nihoyasiga yetdi. Olqishlab qo'yamiz boshlarimizni. Demak, hozir Davlat Nazarovlar oilasi boshlig'i Boydulla akamizda necha dona sharik qoldi? 1 2 3 4 4 dona sharik qoldi. Olqishlab qo'yamiz. Akamnikini ko'ring. Ismingiz nima edi? Qidilbay. Qidilbay. Qidilbay akam. Mana birinchisi, ikkinchisi, 3, 4, menimcha yetadi 5, 6. Demak, ushbu shartimizda Davlat Nazarov va oilasi g'olib bo'lsa 3 ballga ega bo'ladi. Tabriklaymiz. Hozircha birinchi shartimizdan keyin Davlat Nazarovlar oilasi oldinda, lekin hali oldin 4 shart bor. O'ylaymizki, Artiknyazovlar oilasi ham tashabbusni o'z qo'llariga olib, oldinga intilishadi degan umiddamiz. Ana endi bizda navbatdagi shartimizga o'tamiz. Navbatdagi shartimiz SST sharikni stakanga tushir deb nomlanadi. Ikki daqiqa vaqt beriladi. Faqat sharikni yerga uramiz, yerdan sakragan sharikni tutib olishimiz kerak bo'ladi. Tushunarli-a? Muxlislar uchun ham tushunarlimi? Juda ham yaxshi. Hop, agar tayyor bo'lsanglar, savollar bormi? Tushunmagan savollar. Savollar bo'lmasa 1, 2, 3 vaqt ketdi. Qani ketdi. Ha? Aka? Ya? Aka arentir ketibdi-yu. Ya? O, ana. Aka labani to'qotdi. O, aka. Mo'jali yo'qotib qo'ydingiz aka. Aka, qo'ysiz. Stakanga tushiramiz, kalla qo'ymaymiz. Stakaninglarmi stakanni? Ya. Asal. O, ana. Birinchisi bor. Ya, aka. Hay. Naqsa tushmaydi. Harakat qila. Ya, hala. Harakat qila. Harakat qila. Aka, yaxshilar. Yo'q, yo'q. Sharik ko'rmayapsiz-a siz? Yo'q, harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Tez-tez bo'ling, vaqt tugayapti. Yo'q. Bo'ling, ya. Endi labalimdan Igor Sergeyevga o'xshab qotganini qo'yaman. Aka, faqat kalla qo'yapti. Yo'q. Ha. Bo'ling, kenay, tez-tez vaqt. Takani jam
Voy, kichari. Vaqt. 2 dona sharik o'z manziliga yetib bordi. Demak, qo'ldan kelgancha 2 dona sharik o'z manziliga yetib keldi. Hali endi raqib oila vakillari bilan ushbu shartimizni bajarib ko'ramiz. Marhamat. Men yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Biz Zo'r TV kanali xodimlari bir necha 10 kundan beri shu yerda ish faoliyatidamiz. Nukus shahrini Qoraqalpoq xalqini mehmon do'stligiga, bularni bizga ko'rsatgan mehriga alohida o'z minnatdorchiligimizni Zo'r TV kanali nomidan bildirmoqchimiz. Rahmat. Agar tayyor bo'lsanglar, 1 2 3 vaqt yetdi, marhamat. Akenaya. Hop! Yaxshi. Hop! Yerga uramiz, balaroq sakrasin. Ha, ana. Aka! Aka! Aka yaxshilab. Yerga kena, yaxshilab oting. Yo'q, ketdi. Hola, ketdi. Masak uramiz, masak. Aka, saltolar ham o'turamiz. Balaroq, yerga. Karit tushdi bo'ldi. Yo'q. Kena yerga. Qochchaga emas, stakanga otamiz. Yo'q. Karitdan qochmaymiz, tushiramiz. Qo'y. Kena emas, salamlar bor. Kena amakimga emas, yerga uramiz. Harakat qilamiz, harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Yo. Yaxshilab, yaxshilab. Kena yaxshilab. Sizga farqi yo'q, yana televizorda. Ana, bo'lmasa boshiga tegyapti. Voy, qochanda rasalamiz bor ekan. Voy! Yaxshilab, yaxshilab, tez-tez harakat qilamiz. Bitta dona ham bani bersangiz. Kena harakat qilamiz. Harakat, harakat. Hech bo'lmasa boshingizga tegyapti, shunga ham shukr. Oxirgi sharik pochchaga otmoqchi edingiz-a. Ming afsuski ushbu shartimizda Artiq Niyazov bilan oilasi vakillari biror dona sharikni o'z manziliga tushirish olmadi. Ushbu shartimizda ham Davlat Nazarov bilan oilasi g'olib bo'lishi va 3 ballga ega bo'lishi. Tabriklaymiz. Qadrli teletomoshabin do'stlar, aziz Nukus shahridagi amfiteatrga yig'ilgan aziz muxlislar, biz navbatdagi shartimiz, 3-chi shartimizga o'tamiz. 3-chi shartimiz esa RKO romantik kechki ovqat deb nomlanadi. Marhamat. Ichimlikni men o'zim xohlagan joyga qo'yaman. Akam ko'zlari bog'liq holda shuni topib, olib kelib, stakanlarga quyib, gugur chaqib, shag'am yoqib, o'tirib, billa urishtirib ichib, onasi men sizni seni endi ancha bo'lgandir shunaqa demaganingizga ham aka. Azizlar, bir narsani aytib o'tish kerak. Bir necha kundan beri bir nechta ko'rsatuvlar, bir necha haftalik ko'rsatuvlar Nukus shahrida Qoraqalpog'iston Respublikasida suratga olinyapti. Bu o'z-o'zidan bo'lmayapti. Men albatta shu yerdan turib, ishtirokchilar nomidan, biz ijodkorlar nomidan albatta Zo'r TV kanaliga, Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligiga, ichki ishlar xodimlariga va albatta yoshlar ittifoqiga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchiman. Qalam muxlislar zerikib qolmayapsizlarmi? Agar tayyor bo'lsanglar, 1 2 3 vaqt ketdi, mana. Ketdi. Qani, hozir to'ri. To'ri hozir. To'ri. Shipke, shipke jir, shipke. Shipke. Shipke jir, tez-tez jir, tez-tez. To'ri baraver, to'ri, to'ri bar. To'ri. Mana keyin qo'l ko'rsatib olgan ekanlar. Izlay endi. Izlay endi. Tumanda izla. Izlay endi. To'ri kelaver. Bittada topdilar. Endi aldiga qarab burul bu yoqqa. Sal beray kerak, sal beray kerak. Sal beray. Mana ash. Terminatorga o'xshaysiz. Ash shisha. Shishani ash. Ashin. Stakanga quy. Shishani ashin. Yo'q, qo'lga tegma, qo'lda ushlamas. Qo'lda ushlamaymiz. Qo'lda ushlamaymiz. Quy sal. Sal kitta o'zingga qarab bur, endi quy. Sal aldiga qarab shilstir.
Şişanı jılstır aldığa qarap. Jılstır. Aldığa qarap jılstırın. Ya quy quy quy. Quy tezirek quy. Boladı, boladı. Ha, boldı. Berman qarap jür endi. Ya, sal jılsın qara. Üyde şunaqa ovqatlanmaysızlarmı işqilib? Siz arlaw net, söz qolunda aldığa qarap söz. Aldığa qarap söz. Arlaw, sal arlaw. Solğa, sal arlaw. Sal berek kerek endi. Özüne qarap tar şişan. Sal arlaw jılstır. Sal arlaw jılstır. Çapka din. Endi quy. Sal arlaw. Sal arlaw. He, quy. Quy. Yala. Ha. Endi şişanı koy. Şişanı koy. Koyun şişanı. Al. Şırpını al. Vah! Vah! Dostum, hoş geldin. Poçamam. Lekin ne metres kılarken la? Lekin ha? Hayır. Sizden üyelmezsen ki çiz kalıyor. Tor giyirse hop oladı. Çapka kaçsa hop oladı. Zor ötüp et kaldım. Hayli endi sıra şartımızı stakenge su kuyuş derecesinde becerdiler. Hani endi koramız rakip cama vakileri kay derecede becerişedi. Eğer ular sılardan otuksa iki dakika vakti içinde. Sıra mağlubiyet güçlüken bu sıra. Şunarlı ya. Alkışlar koyamız. Hani turun ya ki? Atın akara, turlar jür. Atın akara, turlar jür. Onga jür, onga. Onga jür, şuraya bir şepli jür, şepke, şepke. Şepke, şepke. Tur jür, şuraya bir, şuraya bir, tur jür. Aga, askarmaz mısınız? Şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir. Yen tur, tur şumanda tap. Özle sonu. Kalkın, kalkın da, kasan da, kasın da. Oooo! Turlar jür, turlar, gele ver, gele ver. Tur gelin, tur, tur soyurde. Verme karap, verme karap. On, şep. Şepke karap, şepke, şepke karap, şepke. Turlap gele ver. Şepke, şepke, şepke. Şepke! Turlap gel, turlap gele ver. Gele ver, gele ver. Turlap gele ver. Turun su jürde. Turun. Onga karap burun. Sulga karap azana jür. Tur su jürde. Yendi stakanka asten kuyamız. Yendi. Asten turlap apara ver. Şişanda asten apara, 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 apara. Şep, armalau. Kiyin, kiyin, kitay. Asti, asti. Onga, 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 onga. Onga, onga, kuy, kuyin. Onga, onga, aldıra. Allah, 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 kuy, Allah. Kuy, kuy, bol, bol. Kuy, ver, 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 ver. Yaşı, yaşı, kengisi. Kengisi, Arman, onga, Arman. Şepke, Arman, Arman. Bara ver, bay, Arman bar. Arman bar, Arman bar. Armalo bar. Armalo bar. Stakandı. Kuy, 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 kuy. Yak, yak. Yak, Armalo bara ver. Tuğulap. Hayır. Asten, ya, onga, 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 şapka, şapka. Naleva, naleva. Nalada, nale. Asten, asten, jokar, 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 şip. Ne, kuy, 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 kuy. Ne maki yaniz kuru şalisi mi? Ne malak koy yaniz karin? Karin. Fakat istekan ki kuymadis buldu. Lekin ushbu shartimizda ikkala oilamiz vakillari ham stakanga quy suv quyish shartimizni darajasida bajarishdi va ikkala oila vakillarimizga ham 3 balldan beramiz shu shartimizda. Ana endi biz navbatdagi shartimizga o'tamiz. Navbatdagi shartimiz shiyo. Sharni yoraman deb nomlanadi. Adrenalin. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, hurmatli nukusliklar. Men bugun mana ikkita akam bilan sizlarni oldinglarga keldim. Katta akam oti Baydulla akam, ikkinchi akam oti Qidilboy akam. Biz uchalamiz tri bagatriyamiz. Aka, shartimiz shartlari juda ham oddiy. Hozir bir daqiqa vaqt beriladi. Sizlar bir-biringlarni oyog'ingizdagi sharni yorishinglar kerak bo'ladi. Sizda 4 dona shar ekan, sizda 4 dona shar. 1 daqiqa vaqt ichida kimdadir shar qolib ketib, kimdadir tugasa, shar tugagan inson yutqizgan hisoblanadi. Ham o'zimizni sharni ehtiyot qilib, ham sherikni sharni yorishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 vaqt ketdi. Qani ketdi. O! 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 Yaxshilar, yaxshilar. Va juda qizg'in o'ya. Yaxshilar, yaxshilar. Bahodirlar jangi. Yaxshilar, yaxshilar. Bir dola qoldi.
Ha! Ha aka! Ha! Hadir! Ha! Qoyil. Yo'q, qoyil. Demak, ushbu shartimizda Artqiyazlar oilasi g'olib bo'lishdi va 3 ballga ega bo'lishdi. Albatta, hozir Zo'r TV kanalining xodimlari nomidan ajoyib bir e'lon qilinadigan bo'ldi. Muxlislar o'rtasida ham eng faol muxlislarga bugun televizor sovg'a qilinar ekan. Demak, biz bugungi bellashuvimizdagi so'nggi shartimizga o'tamiz. So'nggi shartimiz bolajonlarimiz sevimli sharti. TJ tuxumlar jangi deb bo'ladi. Marhamat. Asadbek Do'sali, mana 10 dona tuxum. Bu 10 dona tuxumdan 3 donasi xom, 7tasi pishgan. Hozir olib bitta-bitta boshimiz g'urishni boshlaymiz. Agar kimda birinchi bo'lib 2 ta xom tuxum sinadigan bo'lsa boshda, shartimizni yutqizgan hisoblanadi. Tushunarlimi? Faqat qatti muramiz. Tayyormisiz? Unda Asadbek Bekiga o'xshab qatti uramiz mashitga. Qatti uramiz. Ya ana! Birinchi xom tuxum. Birin ketilikda sirozi emas. Xo'pmi? Endi marhamat do'stlar, yaxshilab. Pishgan, qarsalab olishdan. Pishgan. Yaxshi. Ha do'stlar. Hatto. Pishgan, yaxshi. Mana bunaqa, mana bunaqa ushab, mana qatti uramiz. Mana bunaqa uramiz. Qatti. Ha? Beka. Ming bor uzr beka, shartimizni mana shu joyda o'z nihoyasiga yetkazishga majburmiz. Sababi ushbu shartimizda Davlat Nazarov oilasi g'olib bo'lishdi va 3 ballga ega bo'lishdi. Qadrli teletomoshabin do'stlar, aziz bugungi Nukus shahridagi amfiteatrga adrenalin show uchun yig'ilgan aziz muxlislar. Mana nihoyat bugungi Nukus shahridan bo'lib o'tgan ilk uchrashuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi uchrashuvimizda ishtirok etgan oilamiz vakillari quyidagi ballarni jamg'arishdi. Artqniyazovlar oilasi 6 ballga ega bo'lishdi. Davlat Nazarovlar oilasi esa 12 ballga ega bo'lishdi. Bugungi bellashuvimiz g'olibi bo'lishdi. Tabriklaymiz. Va albatta, bugungi bellashuvda g'olib bo'lgan oila vakillari va ishtirok etgan oila vakillari uchun maxsus sovg'alarni topshirishingizni so'raymiz. Marhamat. Artqniyazovlar oilasi uchun Zo'r TV kanali nomidan televizor. Tabriklaymiz. 49 talik RTL televizori, marhamat. Va albatta, Davlat Nazarovlar oilasiga esa RTL muzlatkichi. Moro bo'lsin, tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Sizlarga ham moro bo'lsin. Lekin televizor ham kichkin emas, 49 tali ekan. Lekin aka bitta muammo bor, faqat Zo'r TV ko'rsatadi. Boshqa kanallar ko'rsatmaydi lekin. Muborak bo'lsin deymiz. Abdi va Ayshagul, men o'ylaymanki, agar oranglarda 3000 inson bo'lsa, biz tomon yurib keladi va o'zlari uchun atalgan sovg'ani olishadi degan umiddamiz. Demak, ushbu oila vakillariga Zo'r TV kanal nomidan konditsioner berilar ekan. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Zo'r TV kanalida ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Ushbu konditsionerni oilangiz bilan yaxshi kunlarga ishlatasiz. Zo'r TV kanali nomidan. Sog' bo'ling, yaxshilikda. Navbatdagi oila vakillarimiz Bayniyaz va Bagila. Marhamat. Ushbu oila vakillariga ham konditsioner topshirarga. Guldiroq qarsaklar bilan olqishlab turasizlar. Keling. Marhamat. Marhamat. Bizning navbatdagi oila vakillarimiz Jemuratov Qutlimurod. Marhamat. Keling Qutlimurod aka. Ushbu oila vakillariga muzlatkich berilar ekan. Guldiroq qarsaklar bilan.
Muborak bo'lsin deymiz. Mana shu muzlatgich Zo'r TV kanali xodimlari nomidan sizga tabriklaymiz. Marhamat. Navbatdagi oila vakillarimiz Eshmuxanova Guliston. Eshmuxanova Guliston opamiz bugun televizor bilan taqdirlanadilar. Navbatdagi insonimiz Kayibnazarov Ali opamiz konditsioner bilan taqdirlanadi. Navbatdagi taqdirlanadigan insonimiz Serjanova Balbike. Ushbu insonimiz muzlatgich xolodilnik bilan taqdirlanadi. Olqishlab qo'yamiz. Navbatdagi taqdirlanadigan insonimiz Saitova Genjegul. Televizor bilan taqdirlanadilar, marhamat. Va albatta navbatdagi taqdirlanadigan insonimiz Tilekenova Bibigul. Muzlatgich bilan taqdirlanadilar. Olqishlab turamiz sizlar. Keling Bibigul opa. Demak, navbatdagi taqdirlanadigan oila vakillarimiz Bahodir Majjalovlar oilasi, marhamat, Guldiroz Qarsagil ostida televizor bilan taqdirlanishadi, marhamat. Navbatdagi taqdirlanadigan insonimiz Temirbayev Adil akamiz konditsioner bilan taqdirlanishadi, marhamat. Azizlar, hozir sahnada juda ham bir ajoyib tasvir yuzaga keldi deb o'ylayman. Adrenalin shouni yurtimizdagi eng zo'r kanal, Zo'r TV kanalini tomosha qilishda, kuzatishda davom etinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat. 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 Rahmat.